Salam qadrli dostlar, bugün yana sizler bilan men Yorqin Azimov. Bugungi videomizda sizler bilan Windows 10 Pro operatsion tizimini 2020-yil oktyabr oyidagi versiyasini internetdan qanday o'zgacha tushib bo'ladi. Aynan ofitsialning saytidan. O'sha narsani ko'rib chiqamiz. Videomizni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman, sababi Windows o'zgacha qotganimizda kompyuterimizni nimasiga ahamiyat berishimiz kerak, nimalarga e'tibor berishimiz kerak, shularni to'liq o'tida gapirib o'tganman. Qani bo'lmasam videomizni boshlasak. Tak, birinchi navbatda o'sha Windows 10 Pro operatsion tizimini 2020-yil oktyabr oyidagi versiyasini internetdan skechab qolishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun kompyuterimizni istalgan bitta brauzerga kiramiz. Hozir Microsoft Edge'ga kiramiz, shunchaki yozamiz. SketchUp Windows 10 deb yozsak mana. Bizaga ro'yxat chiqarib beradi. Mana aka SketchUp Windows 10, Windows 10 operatsion tizimlari bor bo'lgan internet saytlarini biz hozir ofitsial saytidan SketchUp qilishimiz kerak. Buni qarasanglar, o'zi mana ofitsial sayti hamdan birinchi turadi Microsoft.com. Biz o'sha saytga kiramiz. Endi sizlarda Windows 10 operatsion tizimi o'rnatilgan bo'lsa kompyuteringizga va 2020-yil oktyabr oyidan oldingi versiyalari o'rnatilgan bo'lsa, o'sha versiyasini sizlar shunchaki update qilmoqchisizlar yoki bo'lmasam internetdan pulni nolda sketchup olib, keyin o'rnatmoqchisizlar. Shuni hal qilish kerak bo'ladi. Qanday qilmoqchi bo'lsangiz, shunchaki qanday bo'lsangiz, lekin buni sizlarga men tavsiya qilmayman. Sababi, abonent qotgan paytingizda endi har xil vaziyat bo'lishi mumkin. To'p uchib yonishi yoki bo'lmasam internet tezligiga bog'liq bo'ladi bu narsa. Internet bilan prямой abonent qilgandan ko'ra, internetdan skechat qilib, buni ustaroq qilgan men o'zimga misol uchun o'sha narsani ma'qul ko'raman. Bu o'zimni shaxsiy fikrim. Biz hozir SketchUp'da bosamiz. Biz SketchUp'da bossak, mana bizaga mana Media Creation dasturini SketchUp beradi. Shu dastur SketchUp qilinadi. Bizda bor yo'g'i 18.6 MB. Shu dasturni SketchUp qilasizlar. Keyin o'sha dastur orqali Windows 10 Pro 28.2 bo'lgan oktyabr oyida versiyasi o'shani SketchUp qilamiz. Mana bizda SketchUp bo'ldi uchun shunchaki Activate bosamiz. Va mana Media Creation dasturi ochiladi. Endi bu yog'i sizlarning internet tezligingizga bog'liq, qancha tangizcha qilish yoki qancha tangizcha qilmaslik vaqti. Mana litsenziyasi chiqyapti. Litsenziyasiga biz bu dunyo knopkasini bosamiz. Va yana o'zini tutamiz. Va shu Media Creation dasturi orqali yana bo'yagi narsa update qilsa bo'ladi Windows 10 ilani yoki bo'lsa bizlar shu ISO formatdagi narsani SketchUp bo'lsa bo'ladi. Ikkinchisini bosamiz. Bizda SketchUp bo'lishimiz kerak. Dalini bosamiz va bu yerda parametrlari o'z avtomatik tarzda to'g'rilab qo'yilgan bo'ladi. Agar sizlarga shu parametrlardan boshqachalari kerak bo'ladigan bo'lsa, mana bitta galochka bor, shu galochkani olib qo'yasizlar. SketchUp bo'lgan Windows ilani qilib tanlaysizlar mana. U ruski yoki ingliz tilida xohlagan tilingizda Windows 10, Windows 10 o'zgartirib bo'lmaydi va 64 yoki bo'lsa 32 rezolyutsiyani SketchUp qilasizlar. Shu joyda yana bitta narsani aytib o'tib ketishim kerak. 64 yoki 32 ni tanlayotganingizda nimaga e'tibor berishingiz kerak? Kompyuteringizga o'rnatilgan operativka bor, operativ xotira azur deymiz. O'sha narsani hajmiga e'tibor beringlar. Misol uchun sizlarda 2 GB yoki bo'lmasam 2-4 GB bo'ladigan bo'lsa, sizlar 32 razryad degan sanoqqa qilganingiz ma'qul.
Agar 4 GB'dan yuqori bo'ladigan bo'lsa, masalan 8 yoki 16 GB yoki undan da yuqori operativ xotiralar o'rnatilgan bo'lsa, sizlarga 64 razredli Windows o'rnatish tavsiya etiladi. Sababi 32 razredli Windows'larni bor yo'g'i 4 GB operativ xotiragacha ishlash qobiliyatiga egaligi ma'lum qilingan. 4 GB'dan oshiq operativga bo'ladigan bo'lsa, masalan 8 GB bo'ladigan bo'lsa, 32 razredli o'rnatib qo'ysangiz, uni bor yo'g'i 4 GB ishlab turadi, 4 GB bekor yotadi. Biz hozir 64 razredligini skachat qilamiz. Dalek knopkasini bosamiz. Va bu yerda fleshkaga prem yozsinmi yoki bo'lmasam kompyuterimizga atdan skachat bog'lamiz. Shu bandni tanlashimiz kerak. Bu bandni o'zingizlarni xohishingizga bog'liq, qayerga fleshkaga yozsangiz ham bo'ladi. Faqat mana yozib qo'yibdi, mana bitta mana 8 GB'dan kam bo'lishi kerak emas. Eng kamida 8 GB fleshka bo'lishi kerak. Biz hozir buni kompyuterimiz xotirasiga skachat qilib olamiz va qattiqga kompyuterimizni qaysi joyiga? Hozir diskimizga, Windows degan papkamizga skachat qilamiz. Va mana skachat jarayoni boshlandi. Endi men buni hozir skachat qilib o'tirmayman, chunki skachat qilib bo'lingan menda bu narsa. Sizlar o'zingizlar xuddi shu etap bo'yicha skachat qilib olasizlar. Bu ofitsial saytidan skachat qilish bitta versiyasi, ko'rsatdim bitta yo'li bu. Va yana boshqa yo'li ham bor. Endi uni ko'ramiz. Buni yopib o'ramiz mana aka. Tak. Hozir programma bor. Mana Windows ISO download legacy-ni shunaqa deb yozilgan programma bor ekan mana. Shu programma orqali xohlagan Windows Chrome 7.8.1, Windows 10, xullas shu spiskadagi barcha narsalarni ofitsial saytidan skachat qilsangiz bo'ladi deyman. Biz hozir mana Windows 10 tanlaymiz masalan uchun. Windows 10 tanlaganimizdan keyin Windows 10 versiyalarini chiqaramiz aka. Bu yerdan tanlab ketaveramiz hammasini. Tak, tanlaganimizdan keyin tadbir deydi. Va bu yerdan uni tilini tanlaymiz. Yana tadbir deydi. Keyin mana 32 yoki 64 aytadi. Bo'lsak, 64 misol uchun bosadigan bo'lsak, bizga mana skachatga uje ruxsat so'raydi. Skachatni bosib olamiz, mana saqlaydi bo'lsamiz. Shu bilan skachat qilish boshlanadi. Sizlar bilan Windows Pro operatsion tizimini 2020-yil oktyabr oyidagi 28.2 nomli versiyasini ofitsial saytidan qanday skachat qilish kerakligini o'rganib oldik. Videoni opisaniyasida internet saytlar nomini yozib qo'yaman. Videoni qatiqada tushunmaydigan joylar bo'ladigan bo'lsa yoki bo'lmasam o'z fikrlarini kommentariyalarda yozib qoldirasizlar degan umiddaman. O'rinli savollarga javob berishga harakat qilaman. Va videomiz yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar. Kanalimizga obuna bo'linglar. Keyingi videoda ham ko'rishamiz.